Nurli Zamin mahallesi 14 sotu. Pulunu ne iş buldu bas okey? 125 mi 14 sotu kaldı da kana hemen içide. Yani ne iş pulut per alis okey? Kelishadigan joyi bor. 125 ming kelishadigan joy. 100 ming bo'lsa berasmi? Alo. 100 ming bo'lsa berasmi? 100 ming bo'lsa berasmi? Yo'q, beraman. 100 mingga bermaysa, demak 125 mingdan ozgina o'tib berar ekansiz, demak. O'tib beraman. Hozir men o'tib ketdim, bu yangi qilaman. Xo'p, hozir men borgandan keyin yana bir qilaman sizga, okey? Xo'p. O'rtoqlar boshpana TV kanalini ko'ryapsizlar. Biz hozir Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumani Nurli Zamin mahallasiga kelib qoldik. Taxminan rohat postidan 12-13 km atrofida ekan. 14 sotix joyi, 6 xonasi bilan sanuzel oshxonalari bilan birgalikda 125 ming dollar so'rayapman deyaptilar va yana kelishtirib beraman deyaptilar. Biz yetib borgunimizcha bemalol like bosib komentariyada duo duo qilib qo'ysanglar bo'ladi bizani va sizlarga ham biz ham duo qilamiz. Uy joy qidirayotgan hamma tez kunda shu kunlarda shu yilda yaxshi o'zi ko'ngildagidek uy joylarini topib Alloh yetkizishini so'rab qolamiz. Bizada aksiya ketyapti 31 dekabr 2024 yil tugagungacha 45 ming dollardan arzon bo'lgan uy joylarni tekinga reklama qilamiz. Toshkent shahri ichida bo'lsa, bunaqa Toshkent viloyatiga bo'lsa ozgina xizmatimiz bor sababi mana operator o'zim boraman, mashinada boramiz, ozgina rasxodi bo'ladi, juda ham kam. Agar 45 mingdan ko'p pul bo'lsa, qimmat bo'lsa-chi Toshkent shahrida desanglar, u ham arzimagan pul, 50% skidka berganimizda juda ham arzon narxda uy joylarni reklama qildirishingiz mumkin. Bemalol tepadagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Uy joyi ko'rishda davom etinglar. Hozir borib 14 sotixlik katta hovlini birgalikda tomosha qilamiz. Boshpana TV kanalini ko'ryapsizlar, biz sizlarga 14 sotixga joylashgan mana shu binoni ichiga kiramiz hozir. Fasadi 40 metr ekan. Bemalol bu yerdan xolasanglar 4 ta uy qurasanglar ham bo'ladigan holatda ekan. Demak, o'rtoqlar Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumani Nurli Zamin mahallasiga kelganmiz. 14 sotix yer maydoniga ega bo'lgan, 6 ta xonasi bor. Barcha sharoitlariga ega, gaz, svet, suv, hamma narsalari bor ekan. Dokumentlari ham cho'tki deyishdi. Demak, bu xonadonimizni sizlar bilan birgalikda tomosha qilamiz. Narxini 125 ming so'rayapmiz, arzon qilib beramiz dedilar. 14 sotixli yer Toshkent shahriga juda ham yaqin, 10-12 kilometrda rohat postida bo'lasizlar. Bemalol transportlar yo'lda qulay asfalt yo'ldan kirib keldik. Faqatgina shu joy ozgina joy qolgan ekan, katta yo'lga bir 300 metr joy qolgan ekan, shag'alda turibdi. Lekin qolgan ko'chalar asfalt. Kelinglar birgalikda tomosha qilamiz. Bismillahir rohmanir rohim. O'rtoqlar xonadonga kirib keldik. Kirurishdan juda ham fayzli xonadonga o'xshayapti. Sizlar bilan birgalikda tomosha qilamiz. Yo'lni ko'ryapsizlar, stashkalar qilingan, suvlar qilingan, patrolarni chiroyli qilib qo'yishibdi. Bemalol bu yerga 3 ta 4 ta emas, 5 6 ta ham mashinalar yaqqacha olib borsanglar sig'adi. Hovlini ko'ryapsizlar, mol qo'y boqaman, dehqonchilik qilaman deganlar uchun ham juda ham katta yer, yeri ham bor, molxonalari ham bor bu yerda. Xonalari ichlari remontlari yaxshi. Sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. Hozir hovlini bitta ko'rsatib olamiz sizlarga. Hovlini ko'ryapsizlar, juda ham katta mevali daraxtlarini ekib qo'yishibdi. Bu yerda bemalol yana agrot qilaman, o'zimdan mahsulot chiqaraman deganlar, pomidor, bodring ekib qiziqadiganlar ko'p-ku. Bemalol eksiyalar bo'ladi. Bu yerda maktab, bog'chalar ham uncha uzoq masofada emas deyishdi. Bemalol sharoitlari bor mahallani ham. Yo'llarni etdim, asfalt qilingan. Mana bu yerda mol boqishgan ekan, hozir boqishmas ekan, lekin mol boqishlik uchun ham sharoit bor, molxonalari bor ekan. Kelinglar birgalikda ko'ramiz. Bu yerda mana oldin mol boqishgan ekan, hozir mol yo'q, lekin agar kimdir ishqvoz bo'lsa, bemalol boqsanglar bo'ladi. Toshkent shahriga yaqinroq borib olaman, viloyatdanman, vodiydanman deydiganlarga zo'r joy. Toshkentgacha 10-12 km masofada joylashgan. Ketdik endi binoni ichiga kiramiz. Ungacha sizlar Boshpana TV kanaliga obuna bo'lib, bitta shu videoga like bosib, bu uy narxiga arziydimi? Kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Agar sizlarning ham uy joyingiz bo'lsa, bemalol tepadagi nomer 97-422-2775 nomer meniki, telefon qilasizlar. Uylarni borib, xuddi shunaqa reklama qilib, Boshpana TV kanaliga qo'yib beramiz. Ketdik endi xonadonning ichiga kiramiz. Juda ham keng qilib zina qilishgan va mana shunaqa naves qilib chiroyli qilib qo'yishibdi. Hozir uyda odam bor ekan,
bitta ikkita xonani ko'rsataman, xuddi shunaqa xonadan 6 ta bor deyishdi. Odam yo'q joyini ko'rsataman faqat. Bismillahir rahmanir rahim. Kelinglar. Xonadonga kirib kelishimiz bilan kattagina xona bitta hol deymiz. Bu yerda mana 3 ta 4 ta eshik bor, xonalar bor. U yoqda odam borligi uchun bu xonani ko'rsatamiz. Kelinglar. Kirishimiz bilan shinamgina 4 metrga 4 metr adashmasam razmerlari bu balaliklari juda ham zo'r, remontlari yaxshi bitta xona bor ekan. Bu yerdan chiqamiz. Keyingi xona katta zal deyishdi. Kelinglar. Ko'rasiz, zalni ham shinamgina qilib remont qilishgan ekan. Pardalari ko'rasiz, tashqariga qaragan va hovliga qaragan bitta ikkita romi bor. Mebel texnikalari ham bor. Gaplashsanglar balki mebel texnikalari ham qolar. Men sal sekinroq gapiraman sababi uyda odam bor ekan. Baland-baland gapirishga odam xijolat bo'yapti. Sekin chiqib olamiz, tashqarida ham bitta xona borini ham ko'rsatib olamiz. Bu yerda bitta oshxona bor ekan. Keling, oshxonani ham ko'raylikchi. Oshxona o'rtoqlar mebellari bor. Bu yerdan bemalol balki endi remont qilarsizlar, balki shu holatdan foydalansanglar bo'ladi. Bu oshxonani tegi juda ham katta bitta podvol bor deyshti. Podvollari ham bor. Bizaga endi o'zbeklarga podvol kerak sababi shu bonkalar yopamiz, har xil qishki narsalarni saqlash uchun podvol zo'r. Bu yerda bitta juda ham katta mehmonxona bor ekan. Erkaklar uchun alohida, u narigisi ayollar uchun deyshti. Demak, uyga aralashtirishmagan holatda alohida eshik qilishgan. Bu yerda ham mana uzungina adashmasam 8 metr chiqsa kerak. 8 metrga 4 metrlik bitta zali ham bor ekan. Umumiy hisobda 6 ta xonasi bor va 14 sotix yer maydoniga ega bo'lgan Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumani Nurli Zamin mahallasida joylashgan bu xonadonimiz. Narxi 125 000 dollar boshlanish narxi. Bemalol pastdagi raqamlarga uy egasining nomeri telefon qilib savdolashsanglar bo'ladi, kelishtirib beraveramiz deyaptilar. Boshpana TV'ga murojaat qilib uyimni reklama qilib bering demoqchi bo'lsangiz 97 kodi bilan tepada turibdi. 422 27 75 mana nomerim. Demak, keyingi boshpanada ko'rishguncha sog' bo'lasizlar.